Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, otishqovozlari, polvonlar. Mana bugun 14-yanvar haftaning yakshanba dam olish kuni. Biz sizlarga Farg'ona viloyat Qo'qon shahrida joylashgan bu yerda manzil nima? Stadioni? Qo'qon. Ha, yangi chorsuzda joylashgan Avazbekmi? Ahrorjon. Ahrorjon ukamizni oldiga keldik. Bu yerda sotiladigan Rossiyani Novosibirskda deysizmi? Novosibirskdan. Novosibirskdan kelgan to'q bo'g'oz mana shu rossiyskiy otimiz bor, shuni tanishtirib beramiz. Albatta layklar bosib qo'llab-quvvatlab turing. To'liq ma'lumotni ukamiz o'zidan olamiz. Qachon keldi bu ot? Bizga kelgani 3-4 oy bo'ldi. Aha. Aylantirib turingchi. Nechta zarurat bo'lsa sotyapmiz. Ha. 2 oy desak bo'ladimi yoki 2 oy deyveringlar, uzoqini olib hali yaqinini olib gapirmanglar. Bir o'zimni hajot qolmaydi. 2 oy. 2 oy plus minusda xudo xolasa mana shu otimiz tug'adi. O'sha Novosibirdan qochib kelgan ot. O'shadan o'zini zot bilan qochib kelgan. Ha, bo'ldi bu. Rossiyskiy shu yerdan Yevropadan ana yosh 3 yosh qochib kelgan ekan. 3 yosh, ha? 3 yosh yoshi. Bo'ylari bo'ylari nechchi? 1.60 plus minus aka, anaqa qilib o'lchalmadi. Ha, taxminan, ha? Taxminiy. Ammo yetim o'tda baland ekanda jamoa. Xarakteri qanday xarakteri? Xarakteri yuvosh aka, qo'lga o'rgatib qo'ydi. Aytdi, yo'lda yurgan otlar ekan, biz ancha vaqtga olib nuqtalar solib odamga yuvosh qilib qo'ydik. Yaxshi. Endi buni kelishib qolsak, dastavkasiga imkoniyat bormi? Ha, qilib beramiz. Dastavkasi mashinalar bor. Bo'ldi. Pulini bir kelishtirib, bir chiroyli qilib aytingchi. Pul aka 2900 deymiz. Mana bunday o'tib beramiz. 2900. Kelishi degan joyi bor, ha? Mana qashqalari bor ekan, fanar qashqa. Arqada ikkita oyog'ida oqi bor. Lekin ot qilaman deganlarga biya ko'p yil xizmat qiladigan mana endi 3 yosh ekan. Hali ha, juda 25 yoshgacha hali ha, nechta otlar tug'ib beradi. Tug'ib bersa, xudo xolasa qornidagi oyog'idan baraka topadi. Bo'ldi. 2900 savdolashi degan joyi bor. Bemalol savdo qilib olaverasiz. Xudo xolasa tani joni sog'ligiga, yedishisiga, hammasiga ukamiz kafolatini o'zi beradi. Manzil lokatsiyalarini tashab beradi. Ekranga nomer qo'yish hozir yo'qolib ketdi. Shuning uchun kommentariya qismiga o'tsangiz, kommentariyaga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Hozir og'zaki ham aytib o'tib ketamiz. Necha nomerlar? Nomer 91. Aha. 739. Hop. 0015. 0015. Bir yurgizdirib olingchi. Yurishlarini ko'ray. Lekin buni minsa ham bo'laveradi tuggandan keyin. Ha, tuggandan keyin o'rgatib olgan odam. Hozir bo'g'ozligida bo'lmaydi, tuggandan keyin bemalol minib. Katta biya. Juda katta biya. Usti devam ham lekin. Bu ikkinchi, uchinchi yillarda juda kattarib ketsa kerak o'sib. Qotarib ketadi. 5 yosh, 5 yoshgacha o'sadi. Hali 3 yosh ekan bu. Yo to'lgan yo to'lmaganda shu atrofida. 3 yoshga hozir rosmona to'ldi bu. To'ldimi 3 yosh? 3 yoshga rosmona to'ldi. Ikkita oldi tishini chiqardi, 3 yosh tishini. Shu tishlarni ham bir ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi? Hali tishini ko'rib tushunaman degan akalarga qani? Shunday xurkiroq. Ammo endi yaqinlashdi. Lekin kelib ko'rib olaman degan odam bo'lsa, o'shani o'zi ko'rib olaveradi. Bu anov ekanda. Kafolat. Bular dokumentlari yo'qmish? Bular dokumenti kelmagan bizga. Dokument kelmagan. Endi bu otlar aytdi, naqangi odamlar oti bo'lganda, o'zi kichkina-kichkina fermerlar oti bo'lgan. Ular dokument qilmaydi kichkina-kichkina. Kon zavodlar bo'lsa, kon zavodlarda qiladi dokument. Kon zavodlarda aniq bo'ladi. Qachon tug'ilgan yil? Qachon nimasi? Lekin undaqasi ham yo'q ekanda biron joyda. To'g'risi yo'q. Tabrovlari bosilgan, chesnolari ko'rsatilgan joylar bo'lsa bir ko'rsatib qo'yardik. To'g'risi yo'q bu. Mana. Lekin o'ta elni narsa ekanda. Olgan odam xudo xolasa baraka topadi. Buni tirik vazinga ham chamalab ketish iloji bormi? Tirik vazinga bor. Juda katta narsa ekanda hali. 700 kilo oshiqroq. Tirik vazinga ham. Tirik vazinga 700 kilo oshiqroq. Endi ko'pchilik kattami, kichkinami deb so'raganlarga mana chamalab ham ketilyapti. Hurmatli obunachilar, mana shuning bilan videolarga yakun yasaymiz. Kelaverasizlar, ma'qul kelganlar kelib ko'rib yoki ana shu telefon orqali yetkazilmagan ma'lumotlar bo'lsa bemalol
savdo qilib, so'rashib olishingiz mumkin. Hamma yomat. Bayram yana bir bor hammaga muborak bo'lsin.